Hurmatli viloyatimiz aholisi va mehmonlari. Joriy yil 10-yanvar kunidan respublikamiz hududida anomal sovuq ob-havo kuzatilishi natijasida aholining elektr energiyasi va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojining keskin ortishi natijasida aholini tabiiy va elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida bir qator korxona va tashkilotlarning ish faoliyati to'xtatildi. Avtomobil yo'llarini qordan tozalash va muzlamalarni bartaraf etish uchun 160 dan ortiq maxsus texnika, 1309 dan ortiq avtoyo'l hamda obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari jalb etildi. Kuz-qish mavsumi davomida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish borasida 117462 ta aholi turar joylarida va 1635 ta ko'p qavatli uylarda yong'inga qarshi tekshiruvlar o'tkazilib, mahalla fuqarolar yig'inlarida va jamoat joylarida 1281 marotaba 1485 nafar fuqarolar bilan uchrashuvlar o'tkazilib, yong'in xavfsizlik qoidalariga rioya qilish borasida yo'riqnomalar o'tkazildi. Shuningdek, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat hududidagi tungi vaqtda insonlar qoladigan 62 ta ijtimoiy soha obyektlarida tungi tekshiruvlar o'tkazilib, tungi navbatchilikka jalb etilgan tibbiyot xodimlari, qorovul va o't yoquvchi katyolchilarga favqulodda vaziyatlarni oldini olish va yong'in xavfsizlik qoidalariga rioya etish to'g'risida qo'shimcha yo'riqnomalar berib borildi. Lekin olib borilayotgan profilaktik tadbirlarga qaramasdan yanvar oyining o'tgan 19 kuni davomida 34 ta yong'in bilan bog'liq favqulodda vaziyatlar sodir bo'lib, o'tgan yilning shu davriga nisbatan 15 taga ko'payib, sodir bo'layotgan yong'inlarning 92% aholi turar joylariga to'g'ri kelmoqda. Bundan tashqari kunlarning asta-sekin isishi natijasida tabiiy gaz bilan bog'liq har xil turdagi favqulodda vaziyatlarning kelib chiqishi ehtimoldan xoli emasligini inobatga olib, fuqarolarimizdan quyidagi xavfsizlik va yong'in xavfsizlik qoidalariga rioya etishlarini so'rab qolgan bo'lar edik. Bular asosan qo'lbola va nosoz, gaz va elektr isitish moslamalaridan foydalanmaslik hamda isitish moslamalaridan foydalanishda ularni ishlab chiqargan korxonaning tavsiyasi va yo'riqnoma talablariga rioya qilishlarini, isitish pechlaridan foydalanayotganda is gazdan zaharlanib qolishning oldini olish maqsadida ventilyatsiya tizimlarini soz holatda bo'lishini yoki deraza tuynuklarini ochiq holatda bo'lishini ta'minlashi, nostandart va qo'lbola saqlagichlardan hamda vaqtincha o'tkazilgan elektr simlardan va bir vaqtning o'zida bir necha maishiy elektr asbob anjonlaridan rezetkaga ulab foydalanmasliklarini, gaz isitish moslamalaridan xavfsizlik avtomatiklari, gaz o'chib qayta kelishini nazorat qiluvchi moslama orqali foydalanishni va uning sozligiga doimo e'tibor berib borishlarini, gaz uskunalarini ulash qoidalariga rioya qilish, ularni yoqiq holatda qarovsiz qoldirmaslik hamda ularni nazorat qilishni yosh bolalarga topshirmaslikni, yonuvchi materiallarni gaz plitalar ustida quritmaslikni, agarda xonada gaz hidi sezilsa chiroq va uchqun chiqaruvchi moslamalardan aslo foydalanmaslikni, darhol xonani shamollatish choralarini ko'rish va ularga mutasaddi xizmatlarni chaqirishlarini so'rab qolgan bo'lar edik. Bundan tashqari tungi vaqtda gaz konforkalari orqali uyni isitish maqsadida yoqilgan holda qoldirmaslikni va yuvilgan kiyimlarni gaz konforkalari hamda elektr pechkalar ustida quritmaslik, yosh bolalarni uyda yolg'iz qoldirmaslik, ularni olov o'ynashlariga imkoniyat yaratmaslik hamda gugurt va boshqa uchqun chiqargichlarni bolalar qo'li yetmaydigan joylarda saqlashni, isitish pechlarini haddan ziyod qizdirib yubormaslik, isitish pechlari va ularning murkonlarini doimo soz holatda bo'lishiga e'tibor berilishini, uydan chiqib ketish vaqtida elektr va gaz uskunalarini o'chirishni unutmaslik, ko'p qavatli uylar, yerto'lalardan foydalanayotgan kvartiralardan gaz hidi chiqayotgan sezsangiz zudlikda shahar, tuman va gaz idoralariga va favqulodda vaziyatlar bo'limlariga xabar berishlarini so'rab qolamiz. Hurmatli fuqarolar, ushbu qoidalarga rioya etish bilan siz o'zingiz va yaqinlaringizning uy joyini va mol-mulkini yong'in va baxtsiz hodisalardan asrab qolgan bo'lasiz.